uchrashuv avvalida davlatimiz rahbari koronavirus infeksiyasining global miqyosda tarqalishi bilan bog'liq zamonaviy xavf xatarlarga qaramay mamlakatlarimiz o'rtasidagi faol muloqot davom etayotgani va ko'p qirrali o'zbekiston rossiya hamkorligi surati saqlab qolinayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi o'zaro tovar ayirboshlash ko'rsatkichlari ortayotgani kuzatilmoqda iqtisodiyotning turli tarmoqlarida kooperatsiya loyihalari amalga oshirilyapti qo'shma korxonalar soni ko'paydi o'zbekiston prezidenti koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashishda yaqin va samarali hamkorlik yo'lga qo'yilganini alohida ta'kidladi rossiya hukumati raisining o'rinbosari aleksey averchuk uchrashuv o'tkazish imkoniyati uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi hamda rossiya federatsiyasi prezidenti vladimir putin va hukumati raisi mixail mishustinning salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi uchrashuvda oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish doirasida hamkorlikni yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi iqtisodiy kooperatsiya bo'yicha uzoq muddatli dastur tayyorlash qo'shma investitsiya loyihalarini ilgari surish mamlakatlarimiz hududlari o'rtasidagi amaliy aloqalarni faollashtirishga alohida e'tibor qaratildi o'zbekiston rossiya strategik sheriklik munosabatlari kun tartibini yangi mazmun bilan boyitish maqsadida hamkorlikdagi ustuvor dastur va loyihalarni jadallashtirish muhimligi ta'kidlandi shuningdek mamlakatimizning yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorligi va mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi yaqin muloqotlarni davom ettirish masalalari yuzasidan fikr almashildi